Assalomu alaykum aziz qadrli yurtdoshlar, muxlislar, aziz do'stlar. Bizni podpiskada bugun Xudo xolosa nasib etsa, halqadan o'tib, baho tabariyatimiz, Xudo xolosa to'y xizmatini Rossiyadan bir og'amiz yuboryapti, bizni podarkatib, Xudo xolosa bir ro'y boryapmiz, baho'dan. To'ydan chiroyli chiroyli kadrlarni ko'rsatish shahar ketamiz, aytamiz. YouTube'dan chiqqan shot yo'q bo'lsa, kanalimizda videolar faqat sizlar uchun bo'ladi. Chiroyli chiroyli zo'r videolarni ko'rish uchun harakat qilamiz. Rahmat e'tibor uchun. Ko'ringlar, baqata boryapmiz.